Assalomu alaykum. İki yoni chokli shim, keng shim tikamiz. Buning uchun bu qisqa aylanani bo'lingan to'rga qo'shilishi xohishingiz, masalan, torroq bo'lsa 1dan 3gacha. 3 santimetr qo'shib olgan holatda bu pastki korobkani yopamiz. Bu qisqa o'lchanilishi hammani o'z yo'nalishi bor. Mana hozir o'sha qo'shimchalari va og'ga chiqishlarni ham bemalol bichaoladigan qilib yozib qo'yaman, kimgadir yordam bo'lsin deb. Masalan, keraksiz matolardan tikib ko'rishingiz mumkin o'sha buksangiz o'lchagan holatda. Albatta, og' chiqishlarda ko'pincha o'sha ichki tortilish bo'ladi. Shunda eng katta xatoimiz bu og'ga chiqish hisobimiz noto'g'riligidan, albatta razmerdan kelib chiqiladi. Hozir pastki poychamizni ham o'sha o'rta qismini belgilab turib, ikki yonga 12-12 santimetr orqali santimetr chizib oldim va 5dan 10 santimetrgacha poychadan tepaga qarab ko'tarilib, keyin bu yoqqa burchak chiziq tortib oldim. Tekis ko'tarilmas, sababi 2 marta qaytarganimizda 4 santimetr 2 santimetrdan 4 santimetr buklovda bo'ladi. Bu mana bu tizza qismini hozir belgilab olyapman. Tizzamizni, sababi o'sha shimimiz aylanib ketmasligi uchun, albatta klassik shimlarda doim tizza hisobga olinadi. Tizza kengayishlari ham fasonga qarab kenglik beriladi. Chiroyli qilib shim fasonini berib olamiz. Unaqa o'sha kiygan vaqtingizda tizzangizdan keng bo'lib lozim deb osilib turmaslik kerak. Shuning uchun bu albatta o'zingizda estetik talab qiladi va did bilan chiroyli qilib bichib olamiz. Qisqaroq, aynan mana shu YouTube kanaldagi holatda iloj boricha qisqaroq qilib va tushunarliroq bo'lishiga harakat qilaman, lekin baribir darslikdagi o'sha so'raladigan joylari bor, qiynalgan santimetr chiqarishlar bor. Bu darslikda chuqurroq o'rgatilinadi. Va mana bu shimimizni o'sha tepa qismini tekislab olganman, lineykada chizib olganman. Mato doim o'sha kasoy kesilib qolinadi materialchilar tomonidan. Mana hozir og'larni ham bichib oldik. Albatta og'ga chiqishlar ham santimetrlab razmerdan kelib chiqqan holatda, albatta to'g'ri o'lchov bo'lsa. Averlogi borlar, bunaqa egrilardan chiqib keltiriladi averloda. Oldi yordamida orqani bichib olamiz. 1,5 santimetr qo'shib olyapman. Mana tagi o'z holicha pastga qo'shilmaydi, teppa-teng bo'ladi va tizzagacha bo'lgan holatni yana belgilab oldim. Aynan shu kemtik bergan joylarimiz o'z-o'ziga to'g'ri kelishi shart. 5 santimetr chiqib oldimda shuni mana tizzadan og' qismigacha teng o'rta bo'lingan holatda qisqartirib keldim. 5 santimetr xuddi shu holatda. Aynan ko'rib turibsiz va orqa boksamiz borligi hisobiga 4 santimetr. Mana o'tirib turganimizda orqamiz pastga tortilib ochilib qolmasligi uchun, chiroyli joyda turishi uchun 4 masalan kichkina razmerlarda 3 santimetr ham tushib olishingiz mumkin. Ko'tarilib, ya'ni va yoni to'g'ri o'ziga keladi. 1,5 santimetr oshiq qirqilgan joyiga. Yon chok, orqa chok, yon choklari bir xil bo'lishi shart. Mana hozir ko'tarilib oxirgi nuqtamiz 1,5 santimetr bo'lgan. Mana shu yer. Mana burchak teppa-teng bo'ladi, faqat orqa og' 4 santimetr ko'p bo'ldi. Bo'ldi, o'sha shimimiz bichildi. Mana bu yerlarga belgi qo'yib kemtik berib qirqib qo'yishim shart. Sababi o'sha tikkan vaqtimizda shimimizning ikki yon choklari oldinga orqaga buralib qolmasligi uchun. Tikilish jarayoni albatta oldi og' qismidan boshlanadi. Endi hammaning yo'nalishi har xil. Aynan mana shu klassik shimga o'xshatib, bu kliotchim, ya'ni ikki yoni chokli. Choksiz qilish mumkin. Masalan, shtampel xohlagan fasoningizda, masalan, keng shimlar odatda yon choklari qirqilmagan holatda, ya'ni yon choki yo'q bo'ladi demoqchiman. Mana tikib oldik. Albatta averlok qilinadi. Bu velvet mato. Salgina cho'ziladigani bu velvet mato kuzga juda ham qulay. Kalta o'sha tolstovka deydimi yoki hudi, shunaqa hudi, tolstovka, oversayz degan narsalar, bu oddiy o'sha masalan hudi deylik,
ozg'in insonlar degan ma'noda hudi, hudinki shunaqadan olingan bo'ladi. Yoki tastovka, tastovka bu yelkalari tushgan keng fason. Bu aynan to'lacha insonlar o'sha fason razmer qidirishganda kerak bo'ladigan asli kiyimdan olingan bu hech qanaqa vitichkasiz tanaga yopishmagan holatda olingan shu o'sha yelkadan tushgan yeng, ya'ni keng qo'ltiqqa yopishmagan yeng va kenglik ma'nosida tastovka deyiladi. Aslida hozir biz o'zimizni tilda oddiy kofta, keng shalvar, shim deyishimiz mumkin. Mana hamma nasichkalarimiz joy-joyida, shimimizni pastki qismi ham o'z-o'ziga keldi. Hech qanaqa endi yon chokimiz oldinga yoki oldi chokimiz orqaga aylanib yurganda ham buralib ketmaydi. Ya'ni ichki oq choklarimiz ham tepaga qarab tortilish bermaydi. To'g'ri bichim, to'g'ri o'lchov va chiroyli tikish hosil bo'ladi. Oddiy matodan masalan bir narsalar yaratish ham bir o'zgacha san'at asar. Shuning uchun ham tikuvchilik san'ati deb nom berganman kanalga. Ya'ni oddiy matoni shunday olasizda o'ylab bosh qotirib bir narsalar yaratasiz, inson zavqi keladi. Mana o'rta choklarimiz bu. Mana bu o'sha orqa chokini hozir biz yon chokka ikkitadan qatorda o'sha jinsi fason qilib chok yurishimiz kerak edi. Men hozir o'rta og'gacha tikyapman. Og'larini hozir birlashtirib oldim. Bulavka qilib. Aslida aynan shu chokni tikmasdan oq qismini tikmasdan shunday o'rtasini ochib ikki yon chokka 0501 chok berib olishimiz kerak edi. Jinsi shimdek. Hozir mana shu yerda to'xtataman-da, hozir ko'rsatib o'taman nima demoqchiman. Mana bu yon chok. Hozir 01 da tekis berib chiqaman. Hozir tikish boshlagan vaqtim uje ideya kelib qoldi, ya'ni bu velvet mato bo'lgani uchun bir o'zgacha. Aslida bu velvet matodan ko'pincha kiyishyapti. O'sha oldida ikkita ko'krak qopqoqli cho'ntaklar va knopkalangan holatda yoqalar rubashka yoqa va knopkali oldida tugman o'rniga knopka qoqilyapti, ya'ni. Hozir biz o'sha keng kofta va keng shim kuzga kiyishga qizlarimizga mana xuddi shu holda hozir bir taraf tikib olganimni ko'rsatayman, qanday holatda tikib olinadi. Endi buni ham shogirdlarim so'rashyapti, uje yon chokka og'larigacha uje berib bo'lingan bo'lsa qanaqa holatda chiqiladi. Xuddi shu holatda oddiy tikib kelinadi. E'tibor bilan faqat o'sha tagidagi materialni tikib yormasdan oz-ozdan tikib, ochib ketilinadi. Bir 3 minut farq bo'ladi. Oq tikilmagan holatda tikilsa. Oqla tikilmasdan yon chokka bezaklab berib olinish tezroq bo'ladi. Hozir bu holatni ham eplab yoramiz imkon boricha. Mana o'sha tayyor. Endi bu tarafimiz uje tikilmagan, hozir ikkinchi oq tarafimiz mana. Buni ham chiroyli qilib 01 birinchisi bu. Prosta fason uchun chok beryapman. Chiroyli chiqadi. Gatov edik. Mato ham juda ham yoqdi o'zimga. Zo'r mato ekan velvet. Ayni kuz fasli uchun ustidan bitta o'sha nimcha kiyib bemalol mana hozir mana 05 da tikib olyapmiz. Uje tayyor. Endi bu og'ini davom ettirib tikib qo'yamiz, bir-biriga birlashtirib. Hozir mana shu yerdan mana bu ipla overlockda uje kesilib ketgani uchun mana hozir qo'yamiz-da.
doğru tikib olamiz. İmkon boricha o'sha mato olgan vaqtda endi klient topib kelib bergan matoga har biriga bozorga tushib moslash qiyin, lekin Averlock iplarini ham bir-biriga o'sha matoni o'ziga moslagan ancha o'sha afzal. Hozir mana biz oqdan foydalanib tikkanmiz. Endi pois uchun o'sha rezinka, ya'ni biz rezinkali qilamiz. Rezinka uchun eni enli qilib 8-10 santimetr enda shu shimni to'liq bir xilda bel aylanasi olinadi o'lchab. Shunga pois bichiladi. Unaqa ko'p emas, kam emas. Mana bel shalvarimizning beli nechchi bo'lsa, shunga hozir pois bichib oldim. To'g'ri tekis. Eni 8-10. Shu holatda mana tikib olinadi. Hech qanaqa bu qiyin yo yashirin joyi yo'q. Faqat velvet matoni tovlanadigan yo'nalishini bilib olsangiz bo'ldi. Bir tarafiga och, bir tarafiga to'q bo'lib qolmasa bo'ldi. Orasiga rezinka qilamiz, chok beramiz. Uje beli tayyor, bu pastki poycha qismi. Poycha qismini 2 santimetr bitta qaytardim, yana 2 santimetr ikkinchi qaytarish mana. Ikkinchisi. Uje tikaman 0-1 chok qoldirib, ustidan tikkanimiz sababi tagida oq, ustida o'zini matosidan ip rangi. O'zin matosi bilan bir xil. Mana shu holatda. İçi ham 2, usti ham 2 buklovda 4 santimetr minus ketdi. Mana deyarli mana bu shalvar shimimiz tayyor. Xudo xolasa o'sha videosida ham ko'rasizlar. Chiroyli qil videosini chiqarib berim. Ko'p klientlar videoga tushish xohlashmaydi, rasm xohlashmaydi. Baribir endi klient haq. Shuning uchun o'sha bitgan holatini videoga yoki rasmga joylab qo'ya qolaman. Norozi qilgandan ko'ra mayli deyman, ko'ngliga qarab. Mana. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Videoni kuzatganingiz uchun kattakon rahmat. Mana bu o'sha bitgan jarayoni. Koftan tagida turadi bu shalvar. Xudo xolsa koftani ham chiqaraman bichish tikilishini. Sog' bo'linglar.